Спорт саломатлик гарови. Ўзбекистонда спорт билан шуғулланиш оммавий тус олмоқда. Соғлом турмуш тарзига амал қилаётган юртдошларимиз сони кун сайин кўпайиб борайотгани ҳам фикримиз далилидир. Мамлакатимизда спорт умумдавлат иши ҳисобланиб, жисмоний маданият билан бирга аҳолининг барча қатламларини ва ёш гуруҳларини қамраб олмоқда. Давлат раҳбарининг оммавий спорт таргиботини янада кучайтириш чора-тадбирлари тўғрисидаги қарори юртимизда соҳани ривожлантиришда муҳим аҳамият касб этмоқда. Республикамизда 50дан зиёд спорт турлари оммалашган bo'lib, ular targ'ibotini rivojlantirish tadbirlari ishlab chiqilgan. Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida ham sog'lom turmush tarzi mavzusida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Xususan 1-fevral kuni xotin-qizlar va gender tenglik bo'yicha maslahat kengashining 2024-yilgi ish rejasida belgilangan vazifalar ijrosiga muvofiq Olmaliq kon-metallurgiya kombinati sport majmuasida sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida jismoniy tarbiya mashqlari o'tkazildi. Xotin-qizlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish, ommaviy sport bilan shug'ullanish uchun sharoit yaratish maqsadida o'tkazilgan ushbu mashg'ulotlar boshqarma xotin-qizlarini qamrab oldi. Shu kuni bo'lib o'tgan sport tadbirida avvaliga ishchi xodimalar bilan yengil badan tarbiya mashg'ulotlari o'tkazilib, shundan so'ng voleybol, darts, stol tennisi, badminton, shaxmat va shashka turlari bo'yicha o'rtoqlik o'yinlari bo'lib o'tdi. Bu kabi tadbirlar kombinat mehnatkashlarining sog'lom turmush tarzini ta'minlab, ularning salomatliklarini yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi.